Sizni hayollaringiz qanchalik buzuk yoki buzuk emas? Bugungi psixologik testimiz orqali aynan shuni bilib olamiz. Salom do'stim, bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Esingizdan chiqarmay bitta like ham bosib qo'ying. Kommentariyada esa fikringizni kutib qolaman. Demak, boshladik. Sizning xayolingiz qanchalik buzuq yoki buzuq emas? Ushbu rasmga diqqat bilan qarang va unga ko'zingiz tushganda nimani ko'rdingiz? O'rgimchak odam yoki ayol tanasi va uning ko'kragi? Agar siz bu rasmda birinchi bo'lib ayollar tanasi va uning ko'kragini ko'rgan bo'lsangiz, sizning fikrlaringizda g'irromlikni sinash xususiyati mavjud. Bolalik beg'uborligi sizni tark etibdi. Ko'proq o'zingizni o'ylaysiz. Birovning xatosini yashirishni yomon ko'rasiz. Har bir odam o'zi harakat qilishi kerak deb o'ylaysiz. Xotiradagi voqealar qalbingizdagi yaralarni yangilayveradi va xafa bo'lmang-u, sizni xayollaringiz o'ynoqi hamda biroz buzuqroq ekan. Agar siz bu rasmda o'rgimchak odam boshini ko'rgan bo'lsangiz, shu yoshingizda ham bolalik va beg'uborlik sizni tark etmabdi. Bolalarcha ishonuvchan, samimiy orzularga ko'milgan insonsiz. Mehrlilik, tez unutish, alamzada bo'lmaslik sizning kuchingizdir va sizning xayollaringiz yosh bolaning xayollaridek tip-tiniq. Yomon narsalarni umuman o'ylamasligingiz aniq. Xo'sh do'stim, siz bu rasmda aynan nimani tasvirini ko'rgan edingiz? Albatta, kommentariyada uyalmasdan yozib qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kanalimizdagi boshqa videolarni ham tomosha qiling. Bu mutlaqo tekin. E'tiboringiz uchun rahmat.